Bilasizlarmi men kim bilan face to face qilib turibman? Amaldagi jahon chempioni bilan face to face qilib turibman. Zamonaviy o'zbek Tomas xalqaro toifadagi sport ustasi. 2019 yilgi jahon chempioni, 2018 yilgi Osiyo chempioni, xalqaro va respublika toifasidagi ko'plab turnirlar g'olib va sovrindori. Shohida Rahimova, O'zbekiston. Но бассейн немного замино. Бахида все получится, все в порядке. У российской дитири, но... Енді біз Олимпиадасының оқу марказы жамамыз білін, мана шүрге айланшы кейгенде тасадыпы өчірашып қалды жахон чемпионы білін. Хам Осия чемпион екен, бір неча кәрі екен. Енді ұстаз мұхым деген нәрсе жарығын бар біздерді. Мәселі менің ұстазымен, әгер шағыртларым ютубларға ерішкен вақтыда, bir tilga olib o'tmasa men ham xafa bo'lib qolaman. Mana shu yerda sizda yaxshi ustozingiz bor ekan. Menga juda ham yoqdi o'yinsam. Mana shu ustozingizni ham yonimizga chaqirsak, ozincha savol javob qilsak. O'zi aslida Shohidani, Shohida Rahimovani O'zbekistonga, butun dunyoga tanitgan mana shu ustozim bo'ladi. Ustozimdan har doim faxrlanaman. Har doim yonimda turishini, meni qo'llab-quvvatlashini va men ustimda har doim birga ishlashimizni xohlardim ustozimga. Umuman, bunaqa ustoz juda kam to'g'risi. O'zim ism familiyalarni aytamiz. Mahamadiyev Otabek. Chaqiraymi shunga? Mahamadiyev. Aka, yaxshimisiz? Chaqiraman. Avvalambor tabriklaymiz sizni, mana shu shogirdlaringiz. Menimcha bitta bo'lmasa kerak. Keling. Maqsafa kelingsiz ham. Tashrif turamiz. Menimcha bitta bo'lmasa kerak. Juda ko'plab shogirdlaringiz bo'lsa kerak. Nimada siri? Mutlaq mana jahon chempioni yenggan, bir necha karra Osiyo chempioni bo'lgan ekan. Nimada siri? Men ham endi boshqa yo'nalish bo'yicha ustozman. Menga bironta yo'nalish bering endi. Buni siri hammasi mehnatda. Shu sportchi avvalo mehnat kasb bo'lishi kerak. Shuning uchun biz bu yutuqlarga erishishimizda Shohidani mehnatlari bor. Shu buni vazifa bergan bo'lsak, shu vazifalarni a'lo darajada bajarishga yuklaman. Ustoz qaysi davlatlarda jangga borgansizlar? Qaysi davlat? Hamma davlatlarni bitta-bitta sanab bersangiz. Biz ko'plab davlatlarda bo'lganmiz. Endi O'zbekistondan keyin Qirg'iziston, Qozog'iston, Tailand davlatida bo'lganmiz. Yevropa davlatida, Portugaliyada. Qo'shma Shtatlar, Amerika Qo'shma Shtatlari, Orlando, Taqoqa. Shuning uchun aytmoqchi bo'lgan, hozir ham mana Koreyada qiladigan musobaqaga tayyorgarlik boshlaganmiz. Maqsadimiz dachasida shu qorong'oqda bitta nimasi bor, toza havosi. Ustoz qarang, Shohida keling, sizni yonimizga kiring. Bizlar bu sayohatimizni nomini Shohida hamma abituriyentlarimiz talaba bo'lsin shior ostida chiqqanmiz. Bizlar mana bir kun to'liq bo'yicha ziyorat qilganmiz. Ana endi siz ham jahon chempionidan aziz o'quvchilar, kuzatuvchilar, ota-onalar o'quvchilarimizga, Olimpiadasi o'quv markaziga nimadir tilak bildiring. Men o'zim ham talaba bo'lganman. Talabalar talaba bo'lish uchun ham o'z ustida mehnat qilish kerak har doim inson. Qaysi sohadan bo'lishdan qat'iy nazar, har doim mehnat, mehnat faqat mehnat. Abituriyentlarga ham tilab qolaman, o'z ustida ishlab, bu yil xudo xohlasa hammasi talaba bo'lishini yaxshi tilaklarimni bildirib qolaman. Hammasiga omad. Ana kattakon rahmat. Abituriyentlarga omad tilayman. Xuddi bizaga o'xshab Jahon tillar universitetini inyazin tugatsin bular. Aytgan eskiz. Shohidaning yutuqlari bizga rahmat. Rahmat. Sog'inglar. Charchamanglar. Hammalarga omad. Maqsafani bizlar dachasida turibmiz. Maqsafimizga ham katta-katta rahmat.
bizlarga mana shunday sharoitlarni yaratib berganingiz uchun. Agar kim kuzatuvchilarimizdan bizlarni mana shu turgan joyimizni lokatsiyasini bilmoqchi bo'lsa, men telefon nomerlarini qoldiraman. Ali Education o'quv markazi o'z biliminga o'zing yangi sessiya kiritgiz. Rahmat.